Kriminal 18. Odam go'shtidan manti, onasi va opasini o'ldirgan, O'zbekistonda ushlangan odamxo'r haqida. Bu kannibal 8 nafar yosh qizni o'ldirgan va do'stlariga odam go'shtidan qilingan mantini yetirgan. Odamxo'rning Toshkentda qo'lga olinishi. Sovet vaqtida Qozog'iston SSRda odamxo'r paydo bo'lgani haqida mishmishlar paydo bo'ldi. O'sha vaqtda gazetalar va ichki ishlar fuqarolarni shaharda odamxo'r kezib yurgani haqida juda ko'p marotaba ogohlantirilgandi. Bu ish juda shov-shuvlarga sababchi bo'lgan, chunki poytaxtda yosh qizlar bedarak yo'qolishni boshladi. Bedarak yo'qolgan qizlar esa o'lik yoki bo'laklarga bo'lingan holatda topilgan. Olmaotada jami 8 ta qiz odamxo'r o'ljasiga aylangan. Bir kuni jinoyatchi uyiga qurilishda birga ishlaydigan hamkasblarini tug'ilgan kunini nishonlash uchun chaqiradi va ziyofatda mast bo'lib qoladi. Ziyofatdagilar shirakayf bo'lib qolganda bir mehmonning ovqatidan odam tirnog'i chiqadi. Buni ko'rgan barcha qo'rqib, bu nima va umuman ovqatga qayerdan tushib qoldi deb so'rashadi. U esa bunga bu yerda hayron qoladigan narsa yo'q. Sizlar odam go'shtidan manti va chuchora edinglar deb javob qaytaradi. Bu gaplarni eshitgan mehmonlar uni zudlik bilan militsiya xonasiga olib borishadi. Uzoq vaqt davom etgan surishtiruvlardan keyin odamxo'r aybsiz deb topiladi va u izolyatsiya qilinadi. Shifokorlarning katta xatosi. Sovet davrida ijtimoiy xavfli shaxslar maxsus psixiatriya kasalxonalarida saqlangan. Bu kasalxonada bemorlar umuman ko'chaga chiqarilmagan. Ularga qarab tekshiruvchilar jinoyatchilarning psixologik portretlari tuzilgan. Bu esa huquqni muhofaza qilish organlarining ishini ancha yengil qilgan. 80-chi yillarning oxirida odamxo'r o'tirgan shifoxona moliyalashtirish butunlay to'xtatildi. Shundan keyin shifokorlar esa odamxo'rni shunchaki ozodlikka qo'yib yuborishdi. Faqatgina 3-chi kun shifokorlar nima qilib qo'yishganini tushunishdi. Ularning bu harakatlaridan keyin shaharda katta shovqin ko'tarildi. Kannibalni zudlik bilan qidirishga tushildi. Shahar bo'ylab barcha fuqarolarga odamxo'r ozodlikda deb ogohlik signali berildi. Odamxo'rning Toshkentda qo'lga olinishi. O'sha paytda Aleksandr Zelichenko Issiqko'l viloyati jinoiy qidiruv bo'limini boshqargan. Bir necha kundan so'ng mahalliy cho'pon Zelichenkoning ofisiga kelib, yaqin atrofdagi tog'larda yashiringan noma'lum odamni ko'rganini aytgan. Militsioner juda katta masofani bosib o'tilishini nazarga olib, o'ziga qo'shimcha yordam so'rash uchun o'zi turgan tuman harbiy qismiga borgan. Men o'zimiz bilan bir tumanda joylashgan harbiy qism komandiriga yordam berishni so'radim. U qat'iylik bilan yo'q dedi. O'shanda men unga ofitserlar rafiqalari shahardagi eng chiroyli ayollardan biri ekanligini eslatdim. Bu ish berdi. Harbiylar bundan qo'rqishdi va yordam berishga rozi bo'lishdi deb eslaydi Zelichenko. Maxsus operatsiya uchun garnizon bir qator askarlarni, bir nechta zirhli transportyorlarni va boshqa barcha narsalarni ajratdi. Ular odamxo'rni Issiqko'l tog'larida bir necha kun qidiruv ishlari olib borildi. Shundan so'ng uning Toshkentda hibsga olinganligi to'g'risida xabar berildi. Temir tish. Nikolay Jumagaliyev 1952 yil Olmaotaning Uzun Apach qishlog'ida tug'ilgan. Oilada u yagona o'g'il bo'lgan. Nikolay 3 nafar opasi bilan o'sgan. Ulardan biri bedarak yo'qolgan. O'qishni bitirgach u armiyada xizmat qildi. Institutga kira olmagandan so'ng ko'plab ishlarda o'zini sinab ko'rdi. Shundan keyin u Olmaotaga qaytib, o't o'chirish qismiga ishga kiradi. Nikolayning hamkasblari uni ko'pincha temir tish deb chaqirishgan va Jumagaliyev ko'pincha ayollarning ishini qoralar va ularni jazolash kerakligini aytar edi. 1978 yil odamxo'rning birinchi o'ljasi. Men tushimda bo'laklarga bo'lingan ayollar va ularning qo'llari, oyoqlaridan oqayotgan qo'llarni ko'rar edim, degan edi jinoyatchi. Bir kuni Jumagaliyev qishloq trassasida bir qizni ko'radi va tezda unga hujum qiladi. Qizni axlatxonaga olib borib, bo'ynidan so'yib tashlaydi va oqayotgan qonni ichadi. Shundan keyin u qizni bo'laklarga bo'lib, tanani sumkasiga soladi va uyiga olib ketadi. Qoldiqlarini esa ko'mib tashlaydi. Jumagaliyev o'ljaning go'shti bilan bir oy oziqlanadi. Yarmini pishiradi, yarmini esa tuzlab qo'yadi. Bir yildan keyin u o't o'chirish qismidagi hamkasbini noxostdan otib qo'yadi va 4 yilga qamaladi. Biroq uni qamoqda o'zini yaxshi tutgani uchun 8 oydan keyin qo'yib yuborishadi. Men ruhni tanadan chiqib ketishini ko'rishni xohlar edim. Ozodlikka chiqib Jumagaliyev o'ldirishni davom etdi. U qizlar bilan tanishib, ular bilan birga jinsiy aloqa qilgandan keyin bo'g'ib o'ljaning bo'ynidan sekin-asta pichoq bilan so'yib tashlardi.
men ruh tanadan chiqib ketishini ko'rishni xohlardim, deb izohlagan edi. 1979-yil apreldan iyun oyigacha u 3 kishini gumdon qildi. U ibodatxonadan qaytayotgan keksa ayolni o'ldirdi. Tunda o'zining uyiga kirib, uxlab yotgan onasi va qizini o'ldirgan. Keyin u o'g'irlikda gumon qilingan mashuqasining uyiga bordi. Qiz bilan yolg'iz qolgan Jumagaliyev qiz bilan uxlab qoldi va u bilan biroz gaplashib o'tirdi-yu va uning bo'ynini kesib tashladi. U hali ham tirik bo'lishi mumkin. Jumagaliyev do'stlarini odam go'shtidan qilingan manti bilan mehmon qilganidan keyin uni 1981-yil qo'lga olishdi. Jinoyatchini aybsiz deb topilib, ruhiy kasalliklar shifoxonasiga jo'natildi va Nikolay u yerdan 8 yildan keyin qo'yib yuborildi. Jumagaliyev O'zbekistonda qo'lga olinganidan keyin 1994-yil Nikolay rasman o'zi o'sgan qishloqqa jo'natildi. U yerda uning qishloqdoshlari nafrat bilan kutib olishdi. Ayollar 2 chaqirim narida o'tsa, erkaklar uning yuziga tupurardilar. Bunga chiday olmasdan u qishloqdan qochib ketadi. Turli manbalarning xabar berishicha, Jumagaliyev hali ham tirik. U Olmaota yaqinidagi jinoyatchilar uchun maxsus shifoxonada saqlanmoqda. U yerda u o'lim jazosini so'ragan, ammo uning so'rovi rad etilgan.